Demation film namayış kıladı. Darkos kino kompaniyası mahsulatı. Vay! Azı kokka tügeyipti. Ruh hatını yaz bir. Alıp gelemen. Hemasın talep geçme günce. Cin olsun. Duran çöresi var mı? Hayırdır deysen. Yeniden çizişke doğru geledi. Alakat ikilen geç. Studiyaga qo'ng'iroq qilaman. Muddatni cho'zishlarini so'rayman. La'nat. Ularni kutishdan boshqa iloji ham yo'q. Iloji bor. Photoshop orqali yarim kunda nimadir qilishlar mumkin. Ajoyib tajriba. Ikkita basharani birlashtirishadi. Lekin daraxt to'g'ri derazamizga yiqilishini bilmagansan-ku. Uyni qarab ko'rish kerak. Taxta va kerakli narsalar topib kechgacha derazani berkitish kerak. Yangi oyna buyurtma qilish lozim. Yodingdami buni buvam ekkan degan eding? Tepasiga chiqib yashirinardim. Mayli, kechqisi yo'q. Omonmiz, muhimi shu. Oyi, dada, qarang. Bill, nega baqirasan, chopma. Ehtiyot bo'l. Buni ko'rishingiz kerak. Omborimiz vayron bo'pti. Qarang. Bill, kechirasiz oyi, lekin o'zingiz ko'ring. Ketdik, ketdik. Oho. Oho, mish. Oho. Tezroq. Kassandra hayqirdi va jim bo'ldi. Nega doim kulaveraman? Shunchaki tabiiy hazil tuyg'usi. Mayli. Talofatni baholab ko'ramiz. Yo'q. Nortonning daraxti. Hey. Ha. Bu o'sha qurib qolgan daraxt. 3 yildan beri aralab tashlashini iltimos qilib kelganim. Nihoyat o'zi qulabdi. Ha, omborimiz endi yo'q. Bu aniq. Ana, u nima bo'ldi? Dada, u nima? Tuman. Ko'l ustida ham? Suv ustida ham tuman bo'lib turadi. Ammo tog'dan o'rmalab tushayotganga o'xshayapti. Bo'rondan keyin namlik ko'tarilgan. Bosim tushgan. Sababi shu bo'lsa kerak. Shunday deb o'ylaysanmi? Bilmadim, meteorolog emasman. Ha, Billini kintir, uni ham shaharga olib ketaman. Yaxshi, o'zing qayoqqa? Qo'shni bilan daraxt haqida gaplashib olmoqchiman. Shartmikin? Qo'rqma, basharasiga musht tushirmayman. Nima deyishini bilasan-u. David, xohlasang sudga ber. Senga shu kerakmi? Yo'q, tortishmayman. O'tgan safargisi umrim oxirigacha yetadi. Shunchaki sug'urtasini tafsilotlarini bilmoqchiman. Omad tilayman. Bor, yo'q, shu. Mayli. Lanata! Bola qolsang-chi! Jin ursin seni! Bo'lma g'urmatoq! Maxsus tasmani tortib yoqing. Tasmani kuch bilan torting.
Omborimni ko'rdingmi? Endi yo'q. Ha, nima bo'pti? Hech narsa. Sug'urta tafsilotlarini bilmoqchi edim. Bor yo'q shu. Sug'urtachim hayratda qoladi. Oha. Ha, 80-chi yilligimi? Boshqasida kelmoqchi edim. Ammo Nyu-Yorkda havo ajoyib edi. O'zimni qiynashni istamagandim. Senga hamdardman. Chindan. Juda ham minnatdorman. Jiddiy aytyapman. Chindan ajoyib mashina. Achinyapman. Gap bunday. Sug'urtachiga telefon qilib, natijasini keyinroq aytaman. Kelishdikmi? Muammo yo'q. Aytgandek, David. Mabodo shaharga tushmoqchi emasmisan? Dreytonlar. Qimirlab qolishdi-ku. Tez orada elektrni yoqsa kerak. Bunaqa bo'ronni ko'rmagandim. Ha, nimasini aytasan? O'tgan kechasi uyimizni naq qo'parib tashlaydigandek tuyuldi. Mahalliy stansiya hozircha jamoa portini ishlab turibdi. Bular kim bo'ldi? Ha, harbiy bazadagi yigitlar. Tog'dagimi? Ha, biror narsa bo'lgan ko'rinadi. Shu yerliksan, to'g'rimi? Qanday loyihaligini bilasanmi? Nima desam ekan, adashmasam raketaga qarshi himoya tizimi. Kriva degan kampirni aytishicha, u yerda ushali kopchalar va muzlatilgan o'zga sayyoraliklar bormish. Ha, Edna xonimmi? Xuddi o'zi. Nimalar demaydi? Hatto qor odamini ushlab turishdi deganda. Iblisning chehrasini ham ko'rganmish. Og'ziga kelganini aytadi. Negadir juda shoshilishyapti. Balki bazaga talafot etgandir. Jin ursin, aloqa yo'q. Avtomatdan qo'ng'iroq qilishga urinib ko'raman. Janob Norton bilan borsam bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat qo'lni qo'yib yubormaslikka va'da ber. Xo'p. Yaxshi. Mana ro'yxat. Mayli, bo'pti. Do'konda ko'rishamiz. Qo'lingni qo'yib yuborma. Salom, Sara. Xayrli kun, janob Dreyton. Bugun odam juda ko'p ko'rinadi. Ha, bunisiga yarim ishchi chiqmagan. Yana elektr ham yo'q. Ha, sizda ham nima, generatorlaringiz yo'qmi? Faqat muzlatgichlar uchun yetadi. Shunday ekan, iltimos, faqat naqd holda to'lasangiz. Shanba kuni Stiv bilan mehmonga bormoqchimiz. Billiga aytib qo'ysam. Albatta, sizlarni ko'rsam xursand bo'ladi. Odamni qaranglar. Bo'ron tufayli hamma o'zini do'konga o'rgan. Yegulik jamg'aryapti. Nima derdik? Og'ir kunmi deyman. Ha, negadir bugun hamma asabiy. Xayrli kun, Karvedi xonim. Shunday navbat bilan-u? Mayli, bugun asabimni buzmayman. Ko'nikishga to'g'ri keladi. Bir umr norozi. Nima ham qilardik? Mana men keldim. Ayoling shifokor bo'lishi kerak ekan, bunday dastxati bilan. Ha, bu yerda ko'nikma kerak bo'ladi. Mayli, kassa yonida ko'rishamiz. Yaxshi. Aha. David, yordaming uchun rahmat. Endi janob Norton bilan do'stmisizlar? Bilmadim, ammo do'st deyishga ertaroq. Lekin endi dushman emasmisiz? Shunday desa ham bo'ladi. Xo'sh, shundan boshlaymizmi? Ha? Tarixda kuzatilgan eng kuchli bo'ron. Xonim, bugun faqat naqd pul qabul qilamiz, elektr yo'q. Maylimi? Yana va qariya uzoq kuldi. Yoqdimi? Albatta. Yarim soatdan keyin avtobus jo'naydi. Kechki yo'q, ulguramiz. Ichishga nimadir oling. Men esa navbatda turaman. Ikkita beshtalik qilib berasizmi? Xayrli kun, Repler xonim. Xayrli kun, Repler xonim.
Senga ham xayrli kun belli. Buronni qanday o'tkazdinglar? Unchalik emas, faqat daraxt naqd xonamizni ichiga quladi. Omborimiz ham vayron bo'ldi. Bunga janob Nortonni daraxti sabab bo'ldi. Yaxshi bo'lmadi. Xo'sh, o'zlaringchi? Bizda yomon emas, shukr. Uyimiz tomi uchib ketgan edi. Ammo sotish haqidagi lavhalarni shamol uchirib ketibdi. Hammasini qaytadan osishga to'g'ri keladi. Maktab ham katta talofat ko'ribdi. Tomini avvalroq ta'mirlash kerak edi. Ammo dotatsiyani yildan yilga kesishadi. Bu mamlakatda ta'lim kimnidir tashvishlantiradi deb o'ylardim. Adashgan ekanman. Davlatni bundan ko'ra muhimroq ishlar borga o'xshayapti. Korporatsiyalar tashkil qilish va bomba yasash kabi. Nima yong'inmi? Oyim yaxshi ekanmi? Xavotirlanma. Ishonchim komil, hammasi joyida. Nimalar qilyapsan, Sara? 10 kunga tatil. Mana qog'ozlari ham bor. Aytdim-ku, barchasini bekor qilishdi deb, sababini bilmayman. Yana dorixonaga ham kirishim kerak. 5 daqiqadan so'ng meni mashina yonida kutinglar. Bu buyruq. La'nat. Chinursan. Oldinroq ketish kerak edi. Nima bo'lyapti o'zi? Ey Xudoyim! Tumanda nimadir bor. Tumanda nimadir bor. Den, Jonna meni tortib ketdi. Den, nafasingni rostla. Nimadir Jonna meni tortib ketdi. Uni baqirganini eshitdim. Eshikni yoping. Ey Xudoyim, eshikni yoping. Dada, uyga ketaylik. Tashqariga chiqmanglar. Tumanda nimadir bor. U Jonna meni tortib ketdi. Yursin hammasini. Hozir bu yerdan ketaman. To'xtang, to'xtang. Xudoyim. Nima bo'lyapti? Dada, oyimga borgim kelyapti. Kechiksiz yo'q, hammasi joyida. Bu zaharli tuman. Brandforddagi zavoddan. Balki kimyoviy portlash yoki boshqa narsadir. Bo'lmasa. Nimalar bo'lyapti? Bu oxir zamon. Ey Xudo. Yaxshimisizlar? Ahvolingiz yaxshimi? Jarohatlanmadingizmi? Yer silkinishi. Axir aytdim-ku, zavodga nimadir bo'lgan. Hamma tirikmi? Hech kim jarohat olmadimi? Joyingizda qoling, xo'pmi? Ko'chaga chiqa ko'rmang. Bolalarchi, bu yerda qola olmayman, uyda bolalarim bor. Yo'q, chiqa ko'rmang. Tashqarida o'lim bor. Bu oxir zamon. Bo'ldi, bas qiling. Bas. Xo'sh, vahimaga berilmang, tinchlaning. Xo'pmi? U to'g'ri gapiryapti. Nima bo'layotganini aniqlash kerak. Nima?
Jim o'tiraveramiz mi? Bolalarim chi? Hoziroq uyga borishim kerak. Xonim, shu yerda qoling. Tashqariga chiqish mumkin emas. Balki zaharli gaz bo'lishi mumkin. Qanday qichqirganini eshitmadingizmi? Qo'shilaman, nimaligini bilmaguncha shu yerda qolamiz. Quloq solmayapsiz. Qanday qilib qolaman? Nikka Vanda qarab qolgandi. Vanda bor yo'q 6 yoshda. U chalib qolishi mumkin. Hali juda ham yosh. 20 daqiqada kelaman degandim. U bor yo'q 6 yoshda. Bolalaringiz uchun ham shu yerda qoling. Kimdir menga yordam bera oladimi? Jim, Jim. Bill, tinchlan. Hech kim xonimni uygacha kuzatib bora olmaydimi? Siz. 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 Kechiring, xonim. O'g'limni tashlab keta olmayman. Buning uchun barchangiz jahannamda yonasizlar. Xonim, iltimos, shoshmang. Xonim, bunday qilishingiz. Xo'sh, bu yerni tartibga keltiramiz. Singan narsalarni, to'kilganlarni yig'ishtiring. 3-chi qatorda dori-darmonlar bor. Jim, yig'lama. O'zingni bos, chempion. Yig'lama deyapman-ku. Axir erkaksan-ku. Qo'ysang-chi. Shu ham gap bo'ldi-yu. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tinchlan. Oyimga ketaman. Bilaman. Ko'zingni yumda, chuqur nafas ol. Chuqur nafas ol, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. 2 yoshdan beri barmog'ini so'rmasdan, ammo yana boshladi. Bola qattiq qo'rqqan. Xuddi hammamiz kabi. Ha. Tanish bo'lmasangiz kerak. Amanda Donofre shaharga yaqinda keldi. 3-chi sinflarga saboq beradi. Rivojlanishdan ortda qolganlar guruhiga ham. Mojar xonim ketganidan so'ng. Ajoyib ayol. Bu esa David rassom. Kino kompaniyalari bilan ishlaydi. Buni qarang, choy ichib vasiyatgan qariyaga o'xshayman. Tavba, nazarimda bu asablarimdan bo'lsa kerak. Tinchlandimi? Ahvoli qanday? Harorati bor. Balki aspirin olib kelarman. 3-chi qator. Tushundim. Rahmat. Dunyo ahvol qalay? Burnidan qon kelishi to'xtadi. Tinchlandi. Kimdir dori bergan ko'rinadi. Qanday baqirganini ko'rdingmi? Uni avval hech qachon bu holda ko'rmagandim. Billini ustini yopsam degandim. Cho'cha bormi? Ha, omborda. Ana bu burchakda. Shu yaqin atrofda bo'laman. Nimadir kerak bo'lsa chaqirarsan. Tushundim. Bolaga qarab turasizmi? Jon deb qarab turardim, ammo yig'ishtirishga yordam berishga men qarab turaman. Yaxshi. Dada, ketmang. Tezda qaytaman. Senga cho'cha olib beraman. Bu yerda Rippler va Turner xonimlar bor. Qo'rqma, yoningda bo'laman. Shu yerdaman. Xo'pmi? Xo'p. Qo'rqma, o'g'lim. Tez qaytaman. Yotasanmi? Ha. Ana shunday. Shunchaki o'ylab harakat qilish kerak. Ha. Hozir muhimi vahimaga tushmaslik va nima bo'layotganini aniqlash. Xo'sh, nima taklif qilasan, og'ayni? Telefonlar o'chirilgan, radio ham ishlamayapti. Quloq soling, bu uzoq davom etmasligiga ishonchim komil. To'g'ri. Thank you.
jinursan. Badaringa lanat. Ay, jinursan. Ha, qandaydir tabiat muvozanatini buzilishi. Bu aniq. Men bunga qo'shilmayman. Bu yerda tabiatga xos hech narsani ko'rmayapman. Chindan ham. Bu aniq qiyomat kun. Nihoyat shu kun keldi. Bu aniq ko'rinib turibdi. Bo'lmag'ur gaplarni bas qil. Uni o'zingiz yaqinlashtirdingiz. Gunoh va qilmishlaringiz bilan. Hay hay David, bu nimasi? Shokun, eshitdingizmi? Nimani? Generatormi? Nima bo'lganini bilishga borayotgandik. Yo'q, yo'q, men uni o'chirdim. Shamol aylanadigan tuynigi tiqilib qolgan ko'rinadi. Ammo kimdir boshqa ovozni eshitdimi? Qanaqa ovoz? Bilmadim. Juda g'alati ovoz. Orqa tarafda xuddi nimadir eshikni kuch bilan itarayotgandek. Bu generator o'chirilishidan oldin bo'ldimi yoki keyin? Yo'q, keyin bo'ldi. Ammo menga bunday tuyulmadi. Biz ham tuyulgandir demayapmiz. Nima yo'q, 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 yo'q. Janob Treyton, unday emas. Bu rost. Holatingizni tushunamiz. Balki birgalikda borib ko'rarmiz, ha? Ha. Bad boy hit kelyapti. Maran, generatorni tekshirib ko'r. Qani ishga tushar? Bo'ldi. O'char. Oh, bu yerni qidini qaraylar. Chiqish trubasiga nimadir tiqilib qolgan ko'rinadi. Generatorni qayta ishga tushir, ishlab tursin. Tashqariga chiqib uni olib tashlayman. Yo'q, bunday qilish yaramaydi. Nega endi? Eshikni ochish mumkin. Ha, ammo uni chiqmagani ma'qul. Mayli, unda o'zim boraman. Yo'q, gap kim borish haqida ketmaydi. Seningcha uddalay olmaymanmi? Hoy, o'zim boraman. Bu meni fikrim. Shoshmanglar, bir daqiqa maylimi? Jin, shundaymi? Mayli. Yigitlar, shunchaki tushunmayapsiz yoki buni xohlamayapsiz. Bu oddiy tuman emas, ishonavering. Agar eshik ochilsa, nimadir bu yerga kirishi mumkin. Aynan nima? Yaqinda tashqaridan eshikka urilgan narsa, nima, menga ishonmayapsiz? Janob Drayton, meni kechirasiz u, ammo nimadir eshitganingizga ishonmayman. Hozir esa hech narsa eshitilmayapti. Kim eshityapti? Xo'sh. Bilaman, bilaman. Nufuzli odamsiz. Nyu-Yorkda, Gollivudda tanishlaringiz bor, ammo bu sizni rahbar qilib qo'ymaydi. Hammamiz tengmiz hozir. Tortishmayman. Men noma'lum narsadan o'lgudek qo'rqib ketgan qandaydir xayolparast ziyoli boshqarishni istamayman. Tushundingizmi? Mayli, bu muhim emas. Jin ursin o'sha generatorni. Mahsulotlar aynib qolmaydi. Bo'ldi. Generatorni ishga tushiraman, sen esa eshikni ochasan. Tayyor bo'lgach ishora ber. Aha, tushundim. Tushunmanglar. Nima? Arzmagan generator uchun hayotini xavfga qo'ymoqchimisiz? Xo'y og'ayni, bas qilasanmi yoki yo'q? Norm. Meni yaxshilab yasha, janob Dreton. Kelgu safar og'zingni ochishdan oldin tishlaringni sanab qo'y. Xo'pmi? Chunki vaysashlaring jonimga tegdi. Tushunarlimi? Ketdik, Mayrin. Bu telbalik. Qo'ysang-chi uni. Tezroq qimirla, Mayrin. Bo'ladi. Nima? O'shalar bilan teng bo'lasan. Qo'ysang-chi. Unga nima bo'lgan bo'lsa? Qo'ysang-chi, shunchaki bu yerda muammo bor. Ular o'zini ko'rsatishga shoshilishyapti. Tushunyapsanmi? Norm, tayyormisan? Tayyorman. Norm, sendan iltimos qilaman, kerakmas. Bu xato. Bu xato. Qo'rqoq. Xo'sh, kutamiz.
Hoş. Nima bor ekan? Juda ham qo'rqayapsanmi, o'rim? Qattiq qo'rqayapman. O'ylanadi. Norm. Norm. Jin ursin. Iltimos, uni mendan yo'qoting. Yo'qol, yo'qol dedim. Yordam bering, yordam bering. Hoy. Hoy, hoy. Yordam bering, tezroq. David, qo'y yubormang. Iltimos. Menga yordam bersangiz-chi? Kimdir bo'lsa ham yordam bering. Nimani kutyapsiz? Hazır. Yok, yok. Ey Hudayım. Mahkem uçla. David, David. Meni bu yerden kurtarıp olayım, David. Yordam bering. Kutqaring. Generatorni o'chiringlar. Bo'lqa. Ey xudo, David. Bo'lqa. David. Quloq sol, kechirasan. Buni jiddiy ekanini qayerdan bilibman? Nimadir eshitdim deding xolos. Qayerdan bilaman, aniq qilib aytishing kerak edi. Balki qo'sh urilgandir deb o'yladim-da. U seni deb xaloq bo'ldi. Bosh ko'ngling joyiga tushdimi? Ko'rdingmi nima qilganingni? Ko'rdingmi? Bo'ldi, bas qil. Ko'rdingmi? Hech narsa o'zgartirmaydi. U seni deb xaloq bo'ldi. Qara, ustboshim uni xoniga berangan. Mayli. Ahvolim yaxshi. Joyida. Nima qilamiz? Generatorni o'chirish kerak. Bu birinchisi. Juda afsusdaman. Ey Xudoyim. Yigitcha bilan bunday bo'lganidan juda afsusdaman. Ey Xudoyim. Xudoyim. Ketish kerak. Uni majburlaganimiz yo'q axir. Hali yosh bola edi. Ular ahmoq bo'lishadi. Sizni esa oqlab bo'lmaydi.
Deh bo'ling bu yerdan. U yerga borib, eshik yonida turing. Hech kimga hech narsa aytmang. Hozircha kerak emas. Har yerda. Abba. David. Yorita olasanmi? Qolganlarga ham aytish kerak. Yana ko'chaga chiqaman deb qolishmasin. Bizga ishonishmaydi. Boshqa choralari yo'q. Hatto o'zim shu yerda bo'lsam ham ishona olmayman. Biz ko'rgan narsa aqlga sig'maydi. Tushunyapsanmi? Buni qanday qilib ularga qanday qilib aytamiz? Ko'rdingmi? Qanday maxluq edi? Iflos. Vay pastlagichlarni ko'rdingmi? Ey xudoyim, siz yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Bu qon meniki emas. Agar sizniki bo'lmasa, unda kimniki? Aytaman. Faqat bir necha daqiqa bering. Ozroq o'zimga kelib olay. Billi meni bu holatda ko'rmasin. Shu sizam qo'rqib ketgan. Menga vaqt bering. Unga ko'z quloq bo'lib turing, xo'pmi? Xo'p. Quloq sol. Nurim uchun juda afsusdaman. Men ham. O'zimni oqlamoqchi emasman. Bilishing uchun aytyapman. Boshqalarga aytish kerak. Faqat barcha tafsilotlarni aytish shart emas. Bu yomon ta'sir qilishi mumkin. Lekin odamlar bilishi kerak. Begonalarichi? Axir do'konda ular anchagina-ku. Masalan, mana bu. Brent Nordonmi? Ha, xuddi o'zi. Nyu-Yorkda nufuzi baland yuristlardan u. Uni oliy sudga ham olishlari mumkin. Ha, uni fikrlarini inobatga olishimizga to'g'ri keladi. Bu to'g'ri. Ishga kirish. O'sha maxluqni ichkariga kiritmaslik chorasini ko'rish kerak. Yana qanday chora? Axir eshikni yopding-ku. Ha, ammo do'konni oyna bilan o'ralgan joylari ham bor. Yo'q, buni tushunib turibman. Ha. Ey, xudo. Ko'rdingiz, politsiya oyoqqa turgan. O't o'chiruvchilar ham ertami kech bizga yordam berishadi. Faqat aloqa tiklansa bas. Norton, sen nima yerga g'oyib bo'lding deb o'ylayotgandim. Quloq sol. Do'konga yugurib kelgan kimsa burnida qon. Aha, ko'ziga nimadir ko'ringanmi? Men eshit. Nima deyishni bilmayapman. Shuning uchun to'g'risini aytib beraman. U yerda maxluq paypastligichlarni ko'rdim. Yaxshi boshlamadi. Ha. Aha. Shunday ekan. Nimalar deyapsan? Qani, ortimdan yur. Kel, kelaver. Qani, ayt unga. Bu haqiqat. Paypastlagichlar. Ha. Quloq soling, janoblar. Unchalik ahmoq emasman. Bu qanaqa hazil bo'ldi? Hayratdaman. Lolman, ammo odamlar oldida meni ahmoq qilib ko'rsatish uchun vaziyatdan foydalanmoqchimisiz? Yo'q, yo'q, hammasi juda jiddiy. Quloq sol, yaxshi generator yoniga boramiz. O'zing ko'rasan. U yerda qon izlari bilan paypastlagichning bir bo'lagi yotibdi. Yo'q, nega bunday deysan? Yo'q, hozir haqiqiy muammolarni yechish kerak. Bu bo'lmag'ur hazil esa ancha oshib ketdi. Bilib qo'ying. Janob Norton, bu biz uchun nimaga kerak deb o'ylaysiz? Boshimni qotirmanglar. Barchasiga o'tgan oyda bo'lgan suddagi ishim sababchi, shu sabab meni obro'sizlantirmoqchisizlar. Nima shuncha skanmi? Meni yana pastga urmoqchimisizlar? Allaqanday hazillar kamlik qilayotganda o'zi menga. Bas qildim. Og'zingga qarab gapir. Bo'ldi. Hay, toshingni te. Janob Mortim, o'nta chaman. Bu hech qanday hazil emas. Chetdan kelganlarni yoqtirmaysiz. Buni bilaman. Bu yerga pulimni sarflayapman, soliqlarni to'layapman. Baribir sizlar ortimdan g'iybat qilasiz. Bu yerda barchangizning tilingiz bor. Sal qolsa ishonay dedim-a. Odamga o'xshab muomala qilyapsan deb o'ylayapman. Rahmat, ko'zimni ochib qo'yding. Omboringga daraxtim qulaganidan juda ham xursandman. Ishon.
Vayron qilgani ajab bo'pti. Boshqa yonimga yo'lamang, tushunarlimi? To'xta. Qo'rqyapsan, men ham qo'rqyapman. Ammo gap odamlar hayot. Yo'limni tosma. O'g'limni hayot haqida ham. Menga keraksan, Brand. Iltimos. Buncha qaysar eshak bo'lma. Agar shart bo'lsa, sudrab boraman. Kerakmas. Tinch qo'y, David. Yursang-chi. Tort qo'lingni, David. Bo'ldi, bas qolganda. Iltimos, tinchlan. Bu safar aniq panjara ortiga o'tirasan. U menga tashlandi. Tahdid qildi. Bunga barchangiz guvohsiz. Bu odam shunchaki aqldan ozib qoldi. Yo'q. Unday emas. Siz aqldan ozgan ko'rinasiz. Iltimos, diqqat qiling. Hamma bu yerga kelsin. Muhim xabar bor. Bu barchaga taalluqli. Shundaymi? Shoshmanglar, tushunmayapman. Nimani rejalashtiryapsiz? Kichkina olganmisan? Ey xudoyim, Olya. Mast odamni vaysash kimlik? Xabar qilishimni istayapsanmi? Senga ish kerak emasmi? Hammangizni yozib beraman. Sizdan boshlayman. Politsiyaga arz qilaman. Mayli, bat. Bilganingni qil. Yaxshi. Hozir esa og'zingni yumda quloq sol. Bu janob David Drayton. Agar kimdir bu yerdan ketmoqchi bo'lsa, oldin uni gaplarini eshiting. Muhim, aslo qo'rqma. Qani, kel qol. Dadang yoningda. Demak, vaziyat bunday. Bu qanday tuman ekanini bilmayman, ammo Den aytganidek, ichida qandaydir xavfli maxluq bor. To'g'ri, to'g'ri. U haq gapni aytyapti. U yerda nima bor edi? Ko'ra olmadim. Hammasi juda tez sodir bo'ldi. Qo'rqib qochishga tushdim. Generator yonida edik. Jin, Mayron, Olya, men va Norm yuk tashuvchi. Eshikni ochdik. Qani u? Norm generator trubasini tozalamoqchi edi. Nimadir sudralib kirib, uni tortib ketdi. Tortib ketdi? Qanday qilib? O'sha narsa Normni o'ldirdi va tortib ketdi. Men uni nimaligini bilmayman. Biz bypassligichilarni ko'rdik. Bypassligichilar? Bypasslagichlar emish. Noma'lum sayyoradan kelgan bypasslagichlar. Bu yolg'on ekani aniq. Ular esa uyatsiz yolg'onchilar. Bo'lmag'ur gap. Albatta yolg'on, ishonmang. Men ham ishonmayman. Bypasslagichlar pivo ichidan chiqqanmish. Gapimizga ishonmasliging mumkin. O'zing ko'r. Ana bu yerda. Nima balo bo'ldi bu? Jiddiy muammo tug'ildi. Buni muhokama qilish shart. Qani, bu yoqqa olib kelinglar. Tezroq. Chaproqqa u yer bo'sh. Qoplarni tartib bilan qo'ying. Qani, u yoqdagilarni ham olib kelinglar. Bo'la qolinglar. Ana shunday. Yaxshi. O'zing menga kuch ber. Bu odamlarga yordam berishim uchun. So'zlaringni ularga yetkazish uchun kuch ber. Nur tomon boshlashim uchun. Ularni hammasi ham yomon emas. Barchasi yomon bo'lishi mumkin emas. Axir kimnidir omon qolishga haqqi bor-ku. Ha. Kimlardir marhamatinga loyiq ko'rilib, jannat bog'lariga tushadi. Ba'zilari esa jahannamni abadiy otashida kuyadi. Bunga ishonish kerak. Kamgina odam qutulib qolsa ham, hech bo'lmasa bir kishi unda hayotim bekorga ketmagan bo'ladi. O'z vazifam va burchimni anglab yetdim. Uni bajarish uchun hamma narsaga tayyorman.
Bu günahki tola zeminde seni hoşşin tüfeyli yürüpmen duayım. Nima? Hojatga kirmoqchi edim. Nima derdim? Bemalol, marhamat. Xonim. Shuni aytmoqchi edimki, qo'rqish bu uyat emas. Agar mabodo biror kishi bilan gaplashmoqchi bo'lsangiz, gaplashadigan do'stim bor. Yaratgan samoda. U bilan har kuni gaplashaman. Hech kim meni pastga ura olmaydi. Kechirasiz? Hech qachon. Sen ham ustimdan kulishga jur'at qilma. Ammo bu xayolimga ham kelgani yo'q. Agar sen kabi dugonaga hojat sezsam, albatta aytaman. Balki bunga ishonayotgandirsiz, balki bu yolg'on emas, balki ko'zingizga ko'ringandir, har narsa bo'ladi. Ammo fakt bu fakt. Dalillar yetarli emas. To'g'rimi? Biz sudda emasmiz. Sen esa ishni ko'rmayapsan. Bu gaplaring faqat ziyon yetkazadi. Yerga mol qonini to'kib qo'yish mumkin, ammo hech kim bu o'yinga aldanmaydi. Tortishma, David. Ba'zilar sochlari yonsa ham yong'in chiqqaniga ishonishmaydi. Qaysarlik qiyin narsa. Ha, vaysayver. Ammo aqlli insonlar kabi quloq solmayman. Shuni aytmoqchimanki, janob advokat, xudoni xohishdan himoya qilishni iloji yo'q. Do'zaxda apellyatsiya ham yo'q. Bu yerda berkinishning sira iloji yo'q. Hattoki tog'ni olib kelsangiz ham. Bu shunchaki o'zingizni ovutish uchun. Aqlni ishlatib, bu vaziyatdan chiqib ketishni xohlovchilar yonimga kelsin. Kuchukni yeguligini tashishni afzal ko'rganlar esa o'zi biladi. Hamma derazalarni imkon qadar yopib chiqdik. Yordam bersa kerak. Ha, yordam beradi. Kichik yeguligi emish. Vaziyat shunchalik yomonmi? Yaxshi deb bo'lmaydi. Ko'zlari yopiqlar. Uni kattaroq oching. Barcha to'siqlar yo'q bo'lsin. Bularni barchasi Injilda aytib o'tilgan 15-bobni ochaman. Yaratganning qudrati va xohishi bilan ibodatxona tutunga to'ldi. Toki 7 farishta kelmaguncha hech kim ibodatxonaga kira olmadi. Nimalar deyapsiz? Nima taklif qilmoqchisiz? Yaratgan bilan yuzma-yuz kelishga hozirlik ko'rishni. Aha, bularni barchasi bo'lmag'ur gap. Kampirsho, yaxshisi tilingni tiy. Tushundingmi meni? Xo'pmi? Yo'q, oxir zamon keldi. Olov va tumanlar bilan. O'zingni bas. Qo'y yuboring meni. 44-chi o'lchamli yetikdan tepkiging kelmayaptimi mabodo, ha? Hoy, bu endi ortiqcha. Quloq solinglar, Mayran, do'stingni tinchlantir. Qalbingni qutqarishga harakat qilyapman, ahmoq. Qalb ko'zi ko'rlar toki oxirgacha shubha qilishadi. Uzr, men bandman. Bechora yigitchani. Tuman orasidagi nimadir. Shubha qilyapsizmi? Hali ham shubha qilyapsizmi? Qani chiqing. Chiqib ko'ring, salomlashing. Bas qiling. Bunday qilish kerak emas. Chindan ham bolalarni qo'rqityapsiz. Ular qo'rqish kerak. Ha? Qo'rqishsin. Ularni sof va beg'ubor qalblari yolg'on va yana yolg'on bilan zaharlangan. Hech kimda e'tiqodi yo'q. Hech kim Xudoga ishonmaydi. Lekin Xudo bor. U yagona. U yana shafqatsiz va qasoskordir. Biz esa uni ustidan juda ko'p vaqt kulib keldik. Endi esa u bizdan tovon talab qilyapti. Qon bilan to'lanadigan tovon. Vaqti keldi. Bug'doyni somondan ajratish vaqti keldi. Ilohiy satrlarni o'qing. Unda qurbon keltirish yozilgan. Nima? Qon. Yigitcha norim birinchisi edi. Yaratgan boshqalarni ham chaqirmoqda. Gunohlar uchun badal to'lash vaqti keldi. Xuddi o'z o'g'lini qurbonlikka keltirgan Avram kabi. Xudoga bo'lgan sevgisini isboti uchun. Yetar. Mana yana bitta to'lov. Bir tomchi bo'lsa ham.
Juda yaxshi, meni urishi mumkin emas, boshqalarga esa mumkin. Kechirasiz, bu xonimni ilohiy nutqi juda quyushqonidan chiqib ketdi. Ular ortingizdan albatta kelishadi. Balki bugun tunda bu sodir bo'lar. Albatta kelishadi va yana kimnidir olib ketadi. Va o'shanda amin bo'lasiz. Barchasi yaratganning irodasi bilan. Va Karvedi onadan yo'l ko'rsatishini so'rab iltijo qilasiz. Xo'p, mayli. Ammo o'shangacha jim turmasangiz, og'zingizga latta tiqib qo'yaman. Urinib ko'r, Chalyavex. Seni sataskara. Yana menga tegadigan bo'lsang, bunga jur'at qilsang, qarshimda tiz cho'kib emaklashga majbur bo'lasan. Bu yerlik bo'lmaganlarga aytib qo'yishim lozim. Karvedi xonimning ruhiyati joyida emas. Ha, joyida emas. Buni qaranglar. Payqamagan ekanmiz. Jim. Salom. Salom. Ishlar qalay? Nega askarlar bizni qutqarishmayapti? Ularda to'p, tanklar bor-ku. Nega ularni chaqirmayapmiz? Telefon ishlamayapti. Nima, sizlarda ratsiya yo'qmi? Xo'sh, chempion, nima gaplar? Armiya bizni qutqarishini istayapman. Qani edi, ammo ular ham bizdek qamalib qolishgan. Lekin... Yigitlar, yordamingiz xalaq qilmasdi. Muammosiz. Yigitlar, olg'a. Xo'sh. Menga qo'rqinchli hola yoqmayapti. Ha, menga ham. Bilasanmi nima? Balki uni o'zi ham qo'rqayotgandir. Nima deb o'ylaysan? Oyimni ahvoli yaxshimikan? Buni... bilmayman. Sizga quloq solmaganim uchun meni kechiring, dada. Oying seni juda yaxshi ko'radi. Oying tirik. Buni senga va'da beraman. Uni yoniga qaytish uchun hamma narsa qilaman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'pmi? Xo'p. Balki lattalarni kerosinga botirib, mashala qilarmiz. Yana pichoqlarimiz ham tiqilib yotibdi. Balki bu ahmoqona savoldir. Lekin do'konda qurol bormi? Bu yerda. Yo'q, qo'ysangizchi. Bu yer Los-Anjeles emas. Mashinamda miltiq bor. Olib kelishga urinib ko'rishim mumkin. Menimcha, bu yaxshi fikr emas, janob ko'r. Shoshmanglar. Bu to'ponchani erim bergandi. Ko'pincha ish safarida bo'ladi. To'poncha o'qlanmagan. O'qlar bo'lmasa undan foyda yo'q. Mana undan foydalanishni bilasiz. Mashq maydonchasida 1-2 marta otganman. Nishonga ham tekizganman. Xo'sh. Qurolimiz bor. Kimdir otishni biladimi? Ya'ni aniq demoqchi edim. Men ota olaman. Sen? Ole. Qo'ysang-chi. Sportni otish yo'nalishida shug'ullanganman, hatto chempion ham bo'lganman. Bo'ldi, bas, bu telbalik. O'tkazib yubor. Bas, yetar. Bo'ldi. Keling, yaxshilab o'ylab ko'raylik. Biz bir qarorga keldik. Ketamiz. Hozir janob Bat yegulik tayyorlayapti. Kelinglar, o'tirib gaplashib olamiz. Yana miyamni qotirishing uchunmi? Yo'q, bu borada tajribam yetarli. Shu siz ham odamlarimni yarmini qo'rqitib yubording. Odamlaringiz qachondan beri sizniki bo'lib qoldi? Ular shunchaki odamlar. Quloq soling, bu yerda qandaydir ofat sodir bo'ldi. Bilmadim, bunga inson aybdormi yoki tabiatning qo'li bormi, lekin ishonchim komil, bu yerda g'ayritabiiy narsa yo'q. Yana injilning ham aloqasi yo'q. Xafa bo'lmang, Kaverdi xonim. Qutulish uchun esa shunchaki harakat qilish kerak. Bilib qo'ying. Biz ketamiz. Brent, quloq sol. Bekorga o'zingni urintirma. Faqat bitta iltimosim bor. Arxonni bog'lab oling. Bu nima uchun? Hech bo'lmasa 100 qadam yurganingizni bilardik. Men bog'lab olaman. Ular bilan ketishga qaror qildingizmi? Yo'q, albatta. Bu kimsaga ishonib bo'lmaydi. Yonida nima qilaman? Ammo miltiq bizga kerak bo'ladi. Mashinangni qayerga qo'yganingni ko'rgandim. Qizil pikap orqa tarafda turibdi. Ha, jasur ekansan. O'qlar tortmachada turibdi. Mashinani ham haydab kel. Qani? Faqat arqondan xabardor bo'lib turing. Agar yopishib olsa, uzib tashlayman. Shunchaki ma'lumot uchun. Ha, tushundim.
seni fikrinden qaytara olmayım ama. David, bu yerde hiç narsa yok. Fakat tuman xolas. Eğer fakat tuman bo'lmasa chi? Unday bo'lsa men qattiq adashgan bo'laman. Ammo bunday bo'lmaydi. Sizlarga yordam yuboramiz. Siz o'lasiz. Barchangiz o'sha yerda o'lasiz. Ey savdoyi, men ham xudoga ishonaman, lekin bu qonxo'r maxluqni u jo'natganiga emas. Buni iblis bilan muhokama qilasan. U bilan uchrashgach haqiqatni bilib olasan. Xo'sh, qani ketdikmi? Markazga boramiz. Bo'shatinglar. Uni ko'rmayapman. 30 qadamlar uzoqlashdi. Ha, hammasi joyida. Arqonni bo'shatamiz. Qaranglar. Tezlashib ketdi. Bu yaxshimi? Mahkam ushlanglar. Ushlanglar. Ey xudoyim, yordam beringlar. Bu nimasi? Orqaga tortamiz. Orqaga mahkam ushlang. Ey xudo. Tortinglar. Mahkamroq tortinglar orqaga. Ey xudoyim, bu nima bo'ldi? Jinorsan. Ey xudoyim. Ey xudoyim. Yo xudo. Yo xudo, bu nimasi bo'ldi? Jin, arqonni kes. Eshikni yop. Xo'sh, ishonch hosil qildingmi? Endi ishondinglarmi? Ey xudoyim. Yarim soatdan keyin qorong'u tushadi. Yoritish masalasi qanday? Muammo yo'q, ishlayapti. Mana. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, tezroq o'char. Akkumulyator charchagan. Agar yoqsak, tez o'tirib qoladi. Qancha tez? 5-10 daqiqaga yetadi. Balki undan kamroq. Demak, faqat favqulodda holatlardagina. Agar maxluq ichkariga kirsa. Ven. Meni qo'rqitvording. Kechirasan, atayin qilmadim. Salomlashish uchun kirgandim. Ahvoling qanday? Salom. Salom. Bo'ladi, o'zing qalaysan. Ota-onamdan xavotirdaman. Ular bu yerdan 5 kilometr narida yashashadi. Senikilarcha? Ular hozir bu yerda emas. Bostondagi xonamnikiga ketishgan. Omadlari bor ekan.
Demek xatardan xoli ekanlar. Umid qilaman. Xo'sh. O'zing qachon ketasan? Bir necha haftadan keyin. U yerga boshdan cho'chayapsanmi? Ha. Ven. Hmm. Nega uchrashuvga chaqirmading? Maktabda senga yoqardim. Mendan ko'z uzmasding. Xo'sh, nega? Ahmoq bo'lsam kerak. Sara, kechirasan. Ha, shart emas. Bunday joyda, ishda, dorxonada uchrashamiz deb o'ylamagandim. Shunchaki o'tiramiz, xo'pmi? Faqat sen va men. Avtoturargohda chiroq yondi. Ha. Demak, aloqada tarmoq ko'langan. Unga ulansak bo'lmaydimi? Balki uddalay olarmiz. Buning uchun ko'chaga chiqish kerak bo'ladi. Ha, ey xudo. Tinchlaning. Bolaga qarab turing. David. Qara. Ey Xudo. Ey Xudoyam. Nima bu? Qo'ng'izlarmi? Bunaqasini ko'rmaganman. Va tutun orasidan chigirtkalar chiqib, yer yuziga yopirildi. Va barcha narsani yeb, bitira boshladilar. Buni qaranglar, qanday o'xshashlik. Ey Xudoyim. O'zing asra. Bu yana nima balo bo'ldi? Bo'la qol, tezroq qimirla, bo'la qol. Nazarimda ular chiroqqa kelishyapti. Ehtiyot bo'ling, chiroqlarni o'chiring. Chiroqlarni o'chiring. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'linglar. O'tkazib yuboring, o'tkazib yuboring. Yashiring, chetga o'ting, chetga o'ting, chetga o'ting. Yashiringlar. Farishta va kudak ovozidagi so'zlar yangradi. Xudoni qahridan qo'rqing. Yerda esa, yerda. Ehtiyot bo'linglar. Derazadan uzoqroq turing. Chiroqni o'chiringlar. Chiroqni o'chiring. Chiroqlarni o'chiring. Chiroqlarni o'chiring. Olov, gugurt.
Bur, bu da xol. Yok, yok sen ki. Yordam verinler. Yordam verinler. Yok. Yordam beringlar. Yok. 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 Sara, senga nima bo'ldi? Ko'raychi, hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'rqinchli emas. Bo'ldi, yig'lama. Yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Amanda, yok buni. Bo'ldi. Nafas ol, bo'ldi. Nima bo'ldi? Sara, nafas ol. Nafas ol. Nafas ol, iltimos, nafas ol. Yunursin, yonsang-chi. Ortuni! Ort! Ort! Otsang-chi! Derazani sindirib qo'yaman! Yoqsang-chi! Olov! Engashinglar! Engashinglar! Engashing deyapman! Ming lanat! Osh, chiroqni yoqayma? Hozir emas. Yoq. Ular olovdan qo'rqishyarkan. Olov, hozir. Sara. La'nati, o't o'chirish moslamalari qani? Qochib ketmasam. Tuting uni. Tutinglar uni. Aks holda hamma joyga o't qo'yadi. Uringlar. Bunda ehtiyot bo'ling. Olovni o'chiringlar. Yordam bering. İltimos. Menga yordam bering. Bu yoqqa tezroq. Tezroq olovni o'chiring. Ola qoling. Tezroq, tezroq. Tezroq olovni o'chiring. Olovni o'chirishga yordam bering. İltimos, yordam bering.
Tayyor mu? Tayyor. Uddaladık. Barcasını kırıp taşladık. O hak edi. Yana kimdir öyledi degeni de hak edi. O ölümünü aldığından baş ağrat kılgeni de. Oyi. Jim, hammasi yaxshi. Bular shunchaki tush. Shunchaki qo'rqinchli tush. Oyimni yoniga boraman. Bilaman. Albatta uni ko'rasan. Jim. Uyiga ketgim kelyapti. Jim, hozir uxlashing kerak. Ertaga hammasi yaxshi bo'ladi. Sözünge yokup kaldıngiz. Aldaşki doğru gelgen eden afsus tamam. Bollarınız var mı? Yok. Her doyum bolan bolşini haklardım. Lekin şundayı bolup kaldı. Hazır ise belki doğru bolgendir deyip öyle yapmam. Umurumda kormagen mahluklarını kurdum. Nazarımda hazır. Jinni xonada yotgandekman. Siz yolg'iz emassiz. Hammamiz o'sha yerdamiz. Bu tugaydimi? Tinchlandimi? Uni avval hech qachon bu holda ko'rmagandim. Jon. Qandaysan, og'ayni? David. Bu senmi? Ha, ahvoling qanday? Uni ahvoli og'ir. Unga juda ham qiyin. Men og'riq bunday bo'lishini bilmagandim. Agar yordam bera olmasangiz, hech bo'lmasa otib tashlang. Ana, unda to'pponcha bor. Bo'ling. Iltimos, unda to'pponcha bor. Ha? Yo'q, Jo. Rad qila olmaysiz. Unday vaziyat emas hozir. U holda to'pponchani meni o'zimga bering. Yo'q, Jo. Bunday o'ylama. Iltimos. Jo, quloq sol. Do'stim. Biror chorasini topamiz. Shunchaki yana ozroq sabr qil. Va'da berasanmi? Yonida o'tirib turinglar. Men hozir. Keti. Hojatga chiqib kelaman. Belga qarab turasanmi? Keti. Ularni ko'rdingmi? Yo'q. Oxirgilari soat 4 larda g'oyib bo'ldi. Bu yoqqa kel. Tez orada tong yorishadi. Biror rejang bormi? Joni ahvol og'ir. Agar kuchli antibiotiklar berilmasa, tez orada o'ladi. Yana unga og'riqni qoldiradigan dorilar ham kerak. Bizda esa aspirin va oddiy dorilardan boshqasi qolmadi. Qo'shni dorixonaga o'ta olamiz deb o'ylayapsanmi? Ayollardan biri u yerda maxsus dori bor degandi. Uni kuyishga qarshi ishlatishadi. Qayerda ekanini ham bilarkan. Shoshmanglar. Buni jiddiy aytmayapsiz deb umid qilaman. Yo'q, aksincha. Bu yerdan ketishimiz kerak. Iloj boricha tezroq. Nega endi? Bu yerda yegulik yetarli bo'lsa. Mahluqlardan birortasi ichkariga kirsa nima bo'ladi? Deylik, Normni o'ldirgan ulkan mahluqlardan birortasi. Olovli mashalalar ham unchalik ish bermadi. Do'konni yoqib yuborishimizga sal qoldi. Keti. Bu tarafga. Ehtiyot bo'linglar. Yaxshi. Bo'la qoling. 1 2 3.
Bu qachon bo'lganini bilmadim. Jimgina yotgandi. Uxlayapti deb o'ylagandim. Avto turargohda mashinam turibdi. Ketishni rejalashtiryapsizmi? O'ylashimcha, avval dorixonaga yaradorlar uchun dori-darmon olishga kirish kerak. Aks holda Jo o'ladi. Bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Shundan keyin esa o'z mashinamga 8 kishi sig'adi. Janub tomonga yoqilg'i yetganicha ketishni taklif qilaman. Bor yo'g'imi? Rejang shumi? Boshqa chora yo'q. Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Norton va guruhni taqdirichi. Yo'q, yo'q. Amanda, xulosa oling. Norton 60 qadamlar uzoqlashdi. Shundan so'ng arqon qattiq tortildi. Mashinam esa ancha yaqinda turdi. Bunda nima ma'no? Tuman sohilni egallab olgan, balki uzoqroq qiyam cho'zilgandir. Balki shundaydir, ammo farqi nima? Bu yerda ham o'lamiz, qo'shlasizmi? Bor yo'g'i bitta to'ponchamiz bor. Qancha o'qimiz qolgan? 10 ta. 10 ta? Ey xudoyim. Yaxshi. 10 ta demak. Ketishimizga boshqa sabab ham kerakmi? Bosh sababini aytaman. U Garvidi xonim. Telba bashoratchi. Bu yerda to'polon boshlanishdan oldinroq ketishni xohlayman. U haq. Uni bo'lmag'ur gaplaridan ko'chadagi xatar yaxshi. Yo'q, qo'shilmayman. Axir savdoriku. Oshi borsa 1-2 kishi qo'shilishi mumkin. Yo'q, ular 4 kishi. Ertaga tushgacha yana 4 ta qo'shilishi mumkin. Yarim tunda esa maxluqlar kuturgan payti butun boshli podasi bo'ladi. Shu bois barchani manfaati uchun kimni qurbon qilish haqida o'ylash kerak. Xo'sh, balki sizningdir Amanda. Balki o'g'lim Billinidir. To'g'ri. Nahotki odamlar unga ergashadi deb o'ylasangiz. Aytib bo'lmaydi. Men esa qo'shilmayman. Bu yerdagi insonlar yaxshi odamlar. Qanaqasiga? Axir zamonaviy davlatda yashayapmiz. Ha, toki mashinalar ishlayotgan qutqaruv xizmatini chaqirish imkoni bo'lganda, agar nimadir izdan chiqsa, agar mavhumlik hukmronlik qilsa, qattiq qo'rquv va og'riq qoidalardan ustun keladi. Agar insonlar qattiq qo'rqishsa, aqlsiz podaga aylanishadi. Najot yo'lini ko'rsatsa, duch kelgan odamga ishonishadi. Bu haqiqat. Olya, hech bo'lmasa siz meni qo'llang. Qaniydi. Ammo odamzod tabiatida telbalik bor. Bir xonaga ikkitadan ko'p odamni qamab qo'ying, bir-birini o'ldirish uchun sabab topishadi albatta. Nima uchun siyosat va qonunlarni o'ylab topganmiz? Ey xudoyim. Bu juda dahshatli. Buni hoziroq hal qilish shart emas. Keling, dorixonadan boshlaymiz. Arqon bilan. Bo'ladimi? Xo'sh. Yig'lama, Billi. Senga komikslar olib kelaman. Komikslar kerak emas. Shu yerda qolishingizni istayman. Boraman, kelaman. Tezda qaytaman. Xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Shundaymi? Lekin u yerda juda qo'rqinchli qushlar bor. Dada. Ha, ammo ular kunduzi kam bo'ladi. Ular tuman ichida yashirinib turishgan bo'lishsa-chi? Chiqqan paytingiz tashlanib sizni yeb qo'yishadi. Bormang. Jim. Billi. Albatta qaytib kelaman. Katta Bill. Va'da beraman. Qaytib kelaman va uyga ketamiz. Yaxshimi? Xo'p. Birga uyga ketamiz. Xo'pmi? Agar biror narsa bo'lsa, hammasini tashlab orqaga qoch. Do'konga qayt. O'g'ling uchun. Agar qaytmasam, Billiga g'amxo'rlik qil. Imkoning boricha. Toki oxirigacha. Mashina endi seniki. Uni bu yerdan olib ket. Iloji boricha uzoqqa. Qayoqqa shoshyapsiz, janob Drayton? O'g'lingizni yetim qilishganmi? O'g'limni g'ami sizga tushmasin. Quloq soling. Dorixonaga ketyapmiz. Nega? Nega kerak bu? Bizga dori-darmon kerak. Balki u yerda ham odamlar bordir, yordamga muhtojdir. Quloq soling. Hech kimni xatarga qo'ymoqchi emasmiz. Mabodo biror xavf sezilsa, darrov biz do'konga qaytamiz. Jahannam mahluqlarini yonimizga boshlab kelmoqchimisiz? O'g'ak. Ularni e'tiborini tortasiz. Ular bizni qidirib kelishadi.
Nega jimgina o'tirmaysiz? Boshimizga kulfat solmoqchimisiz? Xonim, bu holatni nima demoqchisiz? Chiqarmaysizmi? Unda Bobining ukasi nega og'riqni qoldiruvchi dori olmayotganini tushuntiring. Men boraman. Yolg'iz bo'lsam ham. Eshikdan chiqishing bilan o'lim topasan. Siz chiqsangiz ham burdalab tashlashadi. Keyin sizni deb bizlarga ham yetib kelishadi. Ha, u aytganidek bizni qidirib kelishadi. Odamlar shuni xohlaysizmi? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, qilsangizchi. Aynan shunday shakkokliklar xudoni g'azabini qo'zg'atdi. Xonim, nimalar deyapsiz? Bu g'urur va bog'ga o'xshaydi. Bo'ldi, qiling. Bas qil iflos qurbaqa. Qar alvasti. Bo'ldi, bas qiling. Oy, tinchlaning. Qoch. Xonim, bo'ldi, tinchlaning. Senga yoqmaydiganlarga tosh otish gunoh emasmi? Injilda bunday deyilmagan, shunday emasmi? Menda esa konserva yetarli. Agar bormoqchi bo'lsangiz, ayni vaqti. Xo'sh, qurolli kuchlar shu armiyadan yordam kutsak bo'ladimi? Men boraman. Jane Grondor. Ha. Meni sinfimda o'qigansan. Ha, men va sening Polin. Ikkita bekorchilar. Sendan keyin. Xo'p, xonim. Ma'ol. Jinursan. Xo'sh, tayyormisizlar? Hamma tayyormi? Ha. Yaxshi. Sekin yuramiz. Izmingiz. Tushunarlimi? Qancha erta boshlasak, shuncha erta tugatamiz. Ketdik. Omad, yigitlar. Ortimdan yuring. Eshikni yoping, iltimos. Ko'zi ko'r. Eshikni yopishimga qo'yib bering. Sen bilan ishim yo'q. Bo'ldi, bas qiling. O'zing bas qil. Quvvatni asrang. Jinorsan. Eshikni ochiq qoldirishibdi. Nimadir kirib olgan deb o'ylaysanmi? Kerakli narsalarni olamiz va darhol ortga qaytamiz. Ha, boshladik. Dori-darmonlar narigi tarafda, peshtaxta ortida. Oyog'ing ostiga qarasan, kechirasan, kechir. Xo'sh, qayerda u? Ana u burchakda, muzlatgichda. Ichiga qarang. Bitta bor ekan, topdim. Yaxshi. O'le, yana nima kerak? Penisilin va antibiotiklar, duch kelgani. Analgetiklar, Vicodin yoki Oxycontin. Sekinroq. Oxycontin. Topdim. Xlorid. Penicillin. Hoy, nima? Tugatamiz. Qandaydir ovoz eshitilyapti. Qanaqa? Jirkanch va qo'rqinchli. Bu nima? Nima bu? Yo'q.
Ey Xudoyim. Ay yok. Voy lanet. Karanlar yana bitti. Ey Xudoyim. Yok, yok, yok. Ay yok. Ular hamma joyda. Kech kerak. Hoziroq. Jin ursan. Lanet. Ey Xudoyim. Kechiring. Kechiring. Yordam. Yordam bering. Yordam bering. Qani torting, ko'maklashing. Tezroq. Bu qirqinglar. Bu bizning ishimiz. Biz aybdormiz. Bu nimasi? Bizning aybimiz. Bizni ishonib bo'lmaydi. Qurib ketgurlar. Ehtiyot bo'linglar. Tordan ehtiyot bo'linglar. Ole, u tomonda. U tomonda. Chapda, orqada. Orqangda yana bittasi. Qada. Ot. Otinglar. Buncha ko'p bo'lmasa bular. Ot. Bobi, chida, ketish kerak. Ketish kerak. Tezroq bo'linglar. Hozir, hozir. Hozir, hozir. Hozir tek bo'linglar, ketamiz. Kimda kamar bor? Qani, menga bering. Mana menda. Mahkam tort. Siqib bog'la. Buni qara. Qara dedim. Nimalar bo'lyapti? Ketdik, ketdik. Qochamiz, ketdik. O'ldiring uni. Bo'linglar tezroq. Tezroq. Olib ketmanglar, ketamiz. Ketdik. Ketdik, ketdik. Orqaga. Bo'la qolinglar, tezroq. Ketdik, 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 ketdik. Yo, Xudo. Tezroq. Tezlashinglar. Tezroq qimirla. Ey Xudo. Bunisi nima bo'ldi? O'ldiring. O'ldiring uni. Mana senga. Jin ursin bu yana nimasi? Maxluq. Bobi o'ldi. Tashlang uni. Ketdik, ketdik. Tezroq qimirlang, ketamiz. Tezroq. Ketdik. Ketamiz. Eşikni aç! Aç! Hazır, hazır! Aç yapman! Eşikni aç! Bana! Giriyle! Tezrak! Dada! Bill! Eşikni yapın! Tezrak eşikni yapınlar! Kol gelin sana! Ularını kayırga taşlap geldiniz! Ular oldu! Şimdi yok ular! Hamması ölüp geçti! Ölüştü! Bu
o'zini yerni uchuvchi chayonlar bilan qanday jazolaganini ko'rdik. Yer yuzi vayronagarchilik, to'fonlar bilan qoplandi. Yer yuzini yovuzlik qopladi, faqat yovuzlik. Bu xudoning g'azabi, shakkokligimiz tufayli ustimizga yog'ilmoqda. Ha. Ko'p uxladimmi? Deyarli kun bo'yi. Qaytganingizdan yotib uxladingiz. Shunchaki hushimdan ketgan ko'rinaman. Endi kim bizni qutqaradi? Bir daqiqaga ko'zim yumildi deb o'ylabman. Kechirasizlar. Yaratganga qurbonlik qilish vaqti keldi. Ha, ha. Ishlar qalay? Jo. Kuyish oqibatida vafot etdi. Ozgina kech qoldik. Ha, qurbonlik qilish kerak. Ey xudoyim, ovozi tushimga kiryapti deb o'yladim. Tushingizga kirgani yo'q. Omadi chopyapti. Bechora qiz o'ldi. Kuygan yigit azob chekib o'ldi. Odamlarni payg'ambarman deb aldayapti. Xudo bilan to'g'ri gaplasharmish. Qanday ishonmaslik mumkin? Ayol tinimsiz gapiryapti. Aytganlari to'g'ri chiqyapti axir. Aliya ketmoqchi ekaningizni aytdi. Men sizlar bilanman. Yo'q, kechirasiz. Bobga nima bo'lganini ko'rdingiz-ku. Mayka. Javobgarlikni zimmamga ololmayman. Balki o'ylab ko'rishga to'g'ri kelar. Qiyomat kuni kelyapti. Yaratgan g'azabini qoplar to'sib qola olmaydi. Eshik berkita olmaydi. Jazodan nima qutqarib qoladi? Qurbonlik. Qurbonlik. Jaholat bo'yicha yana bir saboq. Qutulishning sehrli so'zi qurbonlik. Hamma gaping to'g'ri. Hamma gaping to'g'ri. Ana u yigit telba bo'lib qolgan ko'rinadi. Bechorani asablari dosh bera olmadi. Bor yo'g'i 2 kun o'tdi. Ishonamiz. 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 Ahvolini qarang. Senga ishonamiz. Hayotimni qolgan qismini bu yerda o'tkazmoqchi emasman. Sekinlik bilan yegulik to'plab, chiqish eshigi yoniga bekitib qo'yishimiz mumkin. Bu seni g'oyang va seni mashinang o'zing hal qil. Bu yerda o'limni kutgandan o'sha yoqda o'lgan ma'qul. Gunohlardan forig' bo'lish uchun qurbonlik kerak. Ha, shunday, qurbonlik. Shunday, qurbonlik. Ammo oldin kimga to'qnash kelishimizni bilishimiz kerak. Tuman qayerdan paydo bo'lganini ham askardan so'rab ko'rish kerak. Askar? Ular nimani bilishardi? Harbiy politsiyachi. Nima deganini eshitmadim. David, to'g'risini aytsam, bir og'iz gapini ham tushunmadim. O'zimni yo'qotib qo'ygan. Uzr so'radi. Barchasiga biz aybdormiz dedi. Eslab qoldim. Aniq bu ularni aybi ekanini aytdi. U nimani nazarda tutgan ekan? Ana shuni aniqlash kerak. Elin, Bill bilan o'tirib turing. Farishta idishini havoga ko'tardi. Shunda g'oyibdan ovozi yangradi. Bu ibodatxonadan kelardi. Sodir bo'ldi, sodir bo'ldi degan ovoz edi. Keyin esa chaqmoq chaqdi. Momo qaldiroq gumburladi va buyuk zilzila boshlandi. Ha, yonimga keling. Nima? Xo'sh, do'stlaring qani? Ko'rmadim. Do'konda yo'qolib qolishi mumkin emas. Aytdim-ku, axir ularni ko'rmadim deb. Ularga inaga emasman. Nima kerak senga? Tuman haqida nima bilasan? Bunga aloqam yo'q, hech narsani bilmayman. Lekin harbiy politsiyachi boshqacha gapirdi, toki o'rgimchaklar o'rmalab chiqmasidan. Ular do'konda yo'q. Faqat yuk ortiladigan maydonni qaramadik. Siz tanidingiz, yaratgan jamolini ko'rdingiz. Qani, barchaga aytinglar. Mana bu banda uni ko'rdi. U ko'rdi. Uni qalb ko'zi ochildi. Sizlarni qutqarishni istayman. Siz bilan birga yaratgan quchog'iga borishni istayman. Morales. Donelson. Yigitlar. Ular faqat shu yerda bo'lishi mumkin. Nima? Ular shunchaki g'oyib bo'lishi shoshmanglar. Axir aytdim-ku, ularning qayerga ketganini bilmayman deb. Bunday qilishadi deb o'ylamagandim. Bu haqda gapirishgandi. Dorixonadagi gapni aytib berganimdan keyin bunday yashay olmasligini aytishgandi, ammo bilmagandim. Demak, barchasi shu loyiha oqibati. Jinursan sizni. Bu tuman ham harbiylarning tajribasi tufayli tog'da nima ish qilgan deb. Qo'lga tushdingmi, ablah, iflos itvatcha. Hamma bu yoqqa. Hammasiga shular aybdor. Barchasini shular qilishgan. Bu o'shalar. Qarg'ishni boshimizga shular yog'dirishgan. Bu yerga kelgan ana u ikkita itvachcha o'zini osib qo'yibdi. Demak, ular bilishgan, boshidan xabardor bo'lishgan. Boshidan. Hech narsani tushunmayapman, u aqldan o'zgar. O'tar yerga. Ey, bas qilinglar.
Ular ham hammasini eshitishdi. Rohit loyihasi haqida eshitdilaring-ku, tog'dagi ifloslar haqida. Ularni deb biz azob chekyapmiz. Yaratganning g'azabi boshimizga yog'ilishiga sababchi bo'lishga. Oddiy askar Joseph. Bu men emas. Shunchaki oddiy askarman. Aybdor emasman. Chindan. Aldayapsan iflos. Shuyerlikman. Hammangiz meni bilasiz. Menga qara. Hoziroq tavba qil. Aks holda qo'rqoq tilingni kesib olaman. Qani gapir. Haqiqatni ayt. Yaxshi, aytaman. Yaxshi. Shunday mishmishlar tarqaganda. Mishmishlar. Ha, bu haqda eshitgandik. Ular qandaydir tadqiqot o'tkazayotganidan xabardor edik. Ya'ni bizdan tashqari ham olamlar mavjudligi va tuynuk ochishga urinishayotgani haqida nima bo'layotganini bilish uchun qaragandik. Sizni tuynugingiz esa eshik bo'lib chiqdi. Uni eshitdingizmi? Meniki emas, bularni olimlar qilishdi. Olimlar. Ha, olimlar emish. Bunga men aloqam yo'q. O'ylashimcha tasodifan tirqish ochib qo'yishgan va o'zga olam biz tomonga sizib kirgan. Bu haqda menga do'lsin o'zini o'ldirmasdan oldin aytgandi. Yarmini tushunmadim. Aybim yo'q axir. Ha, demak, u aybdor emas. Ha. Ularni hammasi aybdor. Nima sodir bo'lmasin, ular aybdor bo'lishmaydi hech qachon. Hammasi aybdor. Yigitcha rad qilyapti. U aybni boshqalar zimmasiga ag'daryapti. Yuda. Yuda. Tinglar uni. Tinglar uni. Tengmalar unga. Sen. Sen. Hali ham tushunmadingmi? Haqiqatni anglab yetmadingmi? Bu hammamiz uchun jazo. Nima uchun? Xudoning amriga qarshi borganimiz uchun. Uni abadiy taqiqini buzdingiz. Ha! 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 Oyga uchdingiz. Atomni yaratdingiz. Ha! Yana, yana sun'iy hujayralar ham. Ular faqat o'g'ini loyiq bo'lgan maxfiy hayot sirini fosh qilmoqchi bo'lishdi. Ha, shunday. Bu haqiqat. Va men buni bilaman. Ha, shunday. Endi hammangiz ko'rib turganingizdek, yaratgan g'azabi bizdek aybsizlar boshiga yog'ilyapti. Do'zax jinlari ozodlikka chiqishgan. Oxir zamon bo'y ko'rsatmoqda. Bu esa uning aybi. To'g'ri gapiryapti. Uning aybi. Men hech qanday aybim yo'q. Yo'q, men emas. Do'zaxdan ozod bo'lishdi. Bu uning aybi. Men hech narsa qilganim yo'q. Jazoni olish kerak. Shoshmanglar, nima qilyapsiz? Shoshmanglar. Yo'q. Nima qilyapsiz? Nima qilyapsizlar? Shoshmanglar. Ablahlar. Nimalar qilyapsizlar? Nima uchun? Sotqinliging uchun jazoingni ol. Shoshmanglar. To'xtanglar. Uni tashqariga chiqarib tashlanglar. Tashqariga. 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 Qurbonlik keltiringlar. Qurbonlik. Gunohlarni yuvish uchun qurbonlik lozim. Shoshmanglar. Qurbonlik keltiringlar. To'xtanglar. To'xtanglar. Unday qilmanglar. Qurbonlik qilish kerak. Qurbonlik qilish kerak. Uni qurbonlik qilish kerak. Shundagina gunohlarimiz kechiriladi. Qurbonlik qilish kerak. Qurbonlik. Qurbonlik. Yo'q. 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 Iltimos. Mahluq bugun bizni tinch qo'yadi. Ertaga esa. Ertaga yana qaror chiqarishga to'g'ri keladi.
Dada. Dada. Yolg'iz qoldirganim uchun kechir. Boshqa bunday qilmayman. Va'da berasizmi? Chin so'zim deb aytding. Hech qachon buzmaydigan qasamingizni iching, dada. Qanday? Maxluq senga yeta olmaydi deb va'da bering. Nima bo'lsa ham, hech qachon. Va'da beraman. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Hamma narsadan ko'ra. Tong yorishyapti. Ey, Billi. Sayr qilishga tayyormisan? Ketdik. Quloq sol. Yegoliklarni ikkinchi peshtaxta tagiga yashirib qo'yganman. Beshta idishda. Ularni olib eshikka qarab yuramiz. Yaxshi. Mashina o'rtadagi qatorda turibdi. Tushunardingmi? Kim birinchi bo'lib yetib borsa, hamma eshiklarni ochadi. Iloji boricha mashinaga chiqib boramiz. Tayyormisiz? Ketdik. Yegulik o'g'irlashga o'tdingmi? Garvidi xonim, biz ketyapmiz. Xalaqit qilmay. Chiqish mumkin emas. Buni man qilaman. Man qilasiz? Bu xudoni xohishiga qarshi. Haligacha tushunmadingizmi axir? Qayta-qayta va yana qayta haq bo'lib chiqdim. Barchasi uni amri bilan bo'layotganini isbotlay olmadimmi sizga? Yoki sizlar shunchalik ko'rmisizlar? Xudoga ishonmaysizmi? Sizga xalaqit qilmadik-ku. Endi sizdan ham shuni kutyapmiz. Eshitdingizmi? Bu janoblar boshimizga kulfat yog'dirganlar toifasidan. Ular xudoni xohishi qarshisida bosh egishni xohlashmayapti. Va bu bilan faxrlanishadi. Kibr bilan shakkoklik bu. Yana judayam surbet ham. Ular ustimizdan kulishmoqda. Bizni yaratgan ustidan, e'tiqodimiz ustidan, qisqasi hayotimiz ustidan. Bizni itoatkorligimiz, uni amriga bo'ysunganimiz kulguli tuyuladi. Ular bizni rad qilishadi, masxara qilishadi. Ularni Xudo amriga topshiramiz. Gunohdan forig' bo'lishini kutamiz. Qurbon qilish orqali qon bilan tovon to'lasiz. Ha, qon bilan. Bola qon. Yaqinlashma. Qani, yaqinlash ko'rchi. To'xta. Faqat qon bilan. Bizga uni o'g'li kerak. Qon bilan. Orqaga. Bizga uni o'g'li kerak. Yo'q dedim. Bolani bizga bering. Bizga o'g'li kerak. Bolani bering. Ushlang uni. David, David, nima qilamiz? Ko'zingizni oching. Axir bu yosh bola-ku. Ayolni ushlanglar. Hammasini o'ldiringlar. David. Yo'q qilinglar. David. O'ldiringlar. Men uni o'ldirdim. Rahmat o'li. Ketamiz. Qani, yo'ldan qoching. Hoziroq.
Sen onu öldürdün. Onu öldürdün. Öldürdün. Eğer başka çaramız bulganıda oh üzmegen bulardım. Ahır, rahmat dedim ku. Aha. Hoş. Olga, Olga. Gittik. Tezrak, tezrak. Gittik. Kayakka. Biyakka. Biyakka mı? Bat. Bu tarafka. Bat. O kayırdı kaldı. Oh, ayağım. Tezrak bol, tezrak bol. Geçiş kere. Hazır. Tezrak, tezrak. Tezrak hareket kılınlar. Bola kalın, bola kalın. Ya hudayım. Oli. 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 Tezroq mashina geçiq. O'tiringlar. Qani ular, bizni ko'rishyaptimi? Oching, kirgazing. Ularni kutib turamiz. Yo'q. Ha. Yo'q. David. Dada. David, ketmang. David. Dada, ketmang. David, unday qilma. David. Dada. David, unday qilma. David, ketmang, dada. David. Dada. David, tezroq. Tezroq, tezroq. Ey xudoyim. Ketdik. Gittik. Thank you.
tuzataman deb va'da bergandim. Kim bilibdi deysiz? Deraza singan. Daraxt. Meni buvamning daraxti. Juda afsusdaman, David. Bu juda dahshatli. Mayli, ketdik. Ko'ramiz. Yoqilg'i qanchaga yetar ekan? Belki tumandan çıkıp alırmız. Nima derdim? Hech bo'lmasa urinib ko'rdik. Taqdirga tan bermadik. Ha. Bu borada bahslashmayman.
Xo'sh. Nima qildik? Atiga. To'rtta o'q qolibdi. Ammo biz beshtamiz. Nimadir o'ylab topaman. Qani kel. Bo'la qol. Bo'la qol. Qani g'ajib tashla meni. Bo'l. G'ajib tashla. Bo'la qol. Gel. Gel. Qani, qani. Shu yerda man, gel. Gel aqal. Nima qilib qo'ydim?